Kur'an'da zikri kelgan ayollar 20-chi qism Bibi Maryam 3-chi bo'lim Muftah, turing, tura qoling. Voy, nima gap? Tinchlikmi, Inbahor? Shaharga tijorat karvoni keldi. Shunaqangi chiroyli ipak matolar olib kelishibdi-ki, bunaqasini ko'rmaganman. Xo'sh, shuning uchun ularni qamoqqa olamanmi? Bir soat mirshabligingizni unutib, meni o'sha bozorga oboring. Mirshablik senga o'yinchoq mi? Xohlagan paytda ishini tashlab ketaveradigan. Mirshab bir daqiqa ham o'z joyini tashlab keta olmaydi, men senga aytsam. Unda menga qachon yangi ko'ylak olib berasiz? Ma, manavini olginda, xohlagan narsangni ol. Nega pullaringizni sallangiz ichida saqlaysiz? O'g'rilar hech kimga qarab o'tirmaydi. Shunaqangi usta bo'lib ketishganki, qoyil qolmay iloging yo'q. Bir haftani o'zida 4 marta hamyonimni o'g'irlashdi. Voy! Bir dirham xolos-ku? Bu pulga bir parcha latta ham bermaydi-ku. Obbo! Bo'pti, keyingi karvondan olarmiz. Hali 1000 ta karvon keladi shaharga. Demak, pulingni qaytarib bermadi. Yo'q, janob. Qarzini o'rniga qo'y berdi. Lekin bergan qo'ylari o'lib qoldi. Senga berayotgan paytda qo'ylari kasalmidi? To'g'risini ayt, rost gapirishga qasam ichgansan. To'g'risi, olganimda kasal emas edi, lekin oradan hech qancha o'tmasdan kasal bo'lib o'lib qoldi. Unda bu odam senga hech qanaqa yomonlik qilmabdi. Lekin kecha shaharga kelgan karvonga ikkovimiz sherik edik. Undan ko'p foyda tushdi. O'sha foydada meni ham haqqim bor. Foydani teng ikkiga bo'lsin, janob. Hech qanaqa haqqing yo'q. Sen sheriklikdan chiqib ulushingni qaytarib olgansan. Nega endi yana haqqing bo'larkan? Bu shuncha foyda ko'rsa, men faqat zarar ko'rib qolaveramanmi? Rizq Allohdan. Bu masalada banda hukm qilmaydi. Qazoi qadarning yaxshi yomoni Alloh subhanahu va taolodan deb iymon keltirganmiz. Rahmat qozi janoblari. Juda to'g'ri hukm bo'ldi. Meni maqtamang. Kimdir qozini maqtasa, demak kimdir u chiqargan hukmni tanqid qilishi ham mumkin bo'lib qoladi. Qozi hukmni shariatga muvofiq chiqaradi. Shariatni esa hech kim tanqid qila olmaydi. Majlis tamom. Bularning hammasi menga mi, otajon? Senga-da, qizim. Seni jonimdan ham yaxshi ko'raman-ku. Juda ko'p-ku ular, otajon. Ko'p bo'lsa bir qismini vadidaga, boshqa muhtojlarga sadaqa qil, qizim. Yangi kiyimlarni sadaqa qilamanmi? Nima qipti? Eng yaxshi ko'rgan narsamizni hadya qilmagunimizcha yaxshilikka yetisha olmaymiz.
Sovg'a uchun katta rahmat otajon. Lekin Bibi Maryam qissasini davomini aytib bersangiz, undan ham katta sovg'a bo'lardi. Bo'pti, qizim. İso alayhissalom dunyoga kelgan joyda to'xtagan edik. U onasi Bibi Maryam bilan beshikda yotgan joyida gaplashib, onasi unga suv bilan xurmo haqida aytib berganiga kelgan edik. To'g'ri. U onasiga odamlarga indamay turishni maslahat berdi. Bokira Maryam Allohning qazoi qadariga rozi bo'lib, pokiza chaqaloqini bag'riga bosib, mehrobga qaytib keldi. Iya, Aruba, anavi rohiba Maryammi? Ha. Qo'lidagi nima ekan? Chaqaloqqa o'xshaydi. Zakariyo bilan Elizabetni o'g'li Yahyo bo'lsa kerak. Yo'q, Yahyo kap-katta bola-ku. O'zi bemalol yuryapti. Boya onasi bozorda yetaklab yurganini ko'rdim. Ha, unda bu chaqaloq kim bo'ldi? Bilmasam. Maryam hech qachon hech kimga aralashmagan qiz bo'lsa, bu bolani qayerdan oldi-kin? Bilmagan narsangga boshingni qotirma, Aydil. Kim biladi deysan, qayerdan olganini? Ha, to'g'ri aytasan. Buni ko'rganimizni hech kimga aytmaylik. Albatta, bir og'iz gap bilan Bokira qizga gap tegib qolishi mumkin. Demak, u sening o'g'ling, to'g'rimi? Nimaga indamaysan? Gapir. Hech kim bilan gaplashmayman. Odamlarga gapirmayman deb niyat qilib roza tutgan ekan. Roza? Gunohni kattasini qilib turib, hali roza ham tutarkanmi? O'chir ovozingni. Maryamga til tekkizishni kim qo'yibdi sizlarga? Biz bu yerga xotinlar bilan g'ijillashishga kelganimiz yo'q. Maryam, sen juda katta gunoh qilibsan. Otang ham yomon odam emasdi. Onang ham hech qachon buzuqlik qilmagandi. Nima bo'ldi axir? Sababini aytsang-chi. Iya, ustimizdan kulyapsanmi? Beshikda yotgan chaqaloqdan so'rayapsanmi? Endigina tug'ilgan Iso alayhissalom ularga shunday dedi. Men Allohning bandasiman. U zot menga kitob nozil qildi. Meni payg'ambar qildi. Qayerda bo'lsam ham muborak qildi. Modomiki hayot ekanman, ibodat qilishni va zakot berishni buyurdi. Voy, chaqaloq gapiryapti. Juda chiroyli gapiryapti-ya. Iso alayhissalom onasi Maryamga qarab shunday dedi. Alloh meni onamga mehribon qildi. Jabr sitam qiluvchi badbaxt qilib qo'ymadi. Menga tug'ilgan kunimda ham, o'ladigan kunimda ham, Alloh bandalarini qayta tiriltiradigan kunda ham salom bo'lsin. Tushunarli, hammasi tushunarli. Yuringlar, bularni holi qoldiraylik. Bizni kechir, soliha ayol. Allohga hamdlar bo'lsin. Xavf-xatardan qutuldik, Maryam. Endi nima qilamiz, bosh rohib? Bilmasam. O'z ko'zimiz bilan ko'rgan, o'z quloqimiz bilan eshitgan narsani inkor qila olmaymiz axir. Inkor qilsak ham hammaga kulgi bo'lamiz, xolos. Lekin indamay qabul qilsak, mo'jizani, yangi payg'ambarni qabul qilib, unga iymon keltirgan bo'lib qolamiz. Nima? Beshikdagi go'dakka iymon keltiramizmi? Bir umr beshikda yotmaydi-ku. O'sib ulg'ayadi hali. Unga Allohdan vahiy nozil bo'ladi. Ana shunda unga iymon keltirishimiz shart bo'ladi. Unda odamlar bizdan yuz o'g'irib, tijoratlarimiz kasodga uchraydi-ku. Menga qaranglar. Xuddi hech narsa bo'lmaganday, shu bola haqida indamay qo'ya qolsak-chi? Bundan nima foyda? Sal keyinroq bo'lsa ham Alloh o'z payg'ambariga nusrat beradi. Juda zo'rda. Ungacha boyligimizni ikki baravar ko'paytirib olamiz. Ba'zi odamlar bizga ergashganidan foydalanib qolamiz. Yaxshi, kelishdik. Biz hech narsa ko'rmadik, hech narsa eshitmadik. Maryam, o'sha sen yegan xurmoni menga ko'rsatchi?
İso yolg'iz qolib ketadi-ku. Qo'rqma, u uxlayapti. Yahyoga aytdim, unga qarab turadi. Alloh Yahyoga barakot bersin. Lekin men İsoni bir lahzaga ham tashlab keta olmayman. Alloh uni o'zi asrab himoya qiladi. Bilaman. Bilaman, lekin u menga omonat. U oddiy bola emas. Odamlarni azobdan, nafsning yomonligidan qutqaradigan payg'ambar axir. Eshitdim, Maryam. Hali unga ko'p azob berishadi. Mana Zakariyo alayhissalom ham butun umr odamlarni dinga da'vat qildi. Lekin ko'pchilik baribir unga iymon keltirmayapti. Unga azob berishyapti. Men bu yerda juda qo'rqayapman. Alloh shohid, o'zim uchun hech narsadan qo'rqmayman. Lekin qo'limda risolat omonati bor. Uni bag'rimga bosaman. Yangi gapni eshitdingmi? Qanaqa yangi gap? Hokim Herodis tug'ilgan hamma chaqaloqlarni o'ldirishni buyuribdi. Nega? Buncha shafqatsiz bo'lmasa bu hokim, uni kasofatidan chaqaloqlar ham omon qolmasa ekanda. Menimcha, ular kimnidir qidirishyapti. Butun boshli rimliklar qo'shiniga bitta chaqaloq xavf solayotgan ekanda. Bir kun kelib, o'sha bola payg'ambar bo'lsa, insoniyatga xaloskor bo'lsa-chi? Ha, Maryamning beshikda gapirgan o'g'lini aytayapsanmi? Ha-da, bo'lmasa kimni? Askarlarga uni qayerdaligini aytib, mukofot olamizmi? Agar aytsak, bizni bu zulmdan, qullikdan qutqaradigan odamni o'ldirgan bo'lamiz-ku. Mukofot olsak bo'ldi-da. U yog'i bir gap bo'lar. Bo'pti. Lekin yaxshilab savdolashib, kattaroq pul olish kerak. Qochish kerak, Maryam. Qochish? Qayerga? Eshik oldida kim bor? Ochinglar eshikni. Men rimliklar qo'shinining askari Eskilismman. Endi nima qilamiz? Allohning hukmidan qochib qutilib bo'lmaydi. Isoni ehtiyot qiling. Rostgo'y Maryam xonim. Xo'sh, askar. Siz tezda qochishingiz kerak. Hokim Herodisning askarlari kelib qolishi mumkin. Rahmat. Lekin men Sino sahrosidan o'tib Misrga boradigan karvon yo'liga tushayapti. O'sha karvonga yetib olishga harakat qiling. Tezroq bo'ling, shoshilish kerak. Muso alayhissalom ham Sino yurtiga ketib, keyin o'sha yerda Alloh taolo bilan so'zlashgan. Men sizlarga yo'l ko'rsatib yuboraman, lekin afsuski sizlarni kuzatib bora olmayman. Ketdik, Maryam, bo'la qol. Tezroq. Bu anavi ko'rinib turgan Sino tog'lari. Mayli, men ketdim. Rahmat senga, oliy janob askar. Oziq-ovqat, suv tayyorlab qo'ydim. Yaxshi yetib olinglar. Bir narsa so'rasam maylimi? Albatta, eshitaman, xonim. Nima uchun meni deb hayotingni xavfga qo'yding? Axir qo'lingizda insoniyatni Allohdan boshqaga bandalik qilishdan xalos qiladigan payg'ambarni ko'tarib ketyapsiz. Men sizlarga yordam berayotganim yo'q, xonim, balki o'zimni asirlikdan qutqarishga harakat qilyapman. Butun dunyo sizning o'sib ulg'ayishingizni, insoniyatga mehr-muhabbat, tinchlik, xotirjamlik keltirishingizni kutyapti, bolajonim. Zaif va mazlumlarning himoyachisi bo'ling. Ularga rahm-shafqatni, kechirimli bo'lishni o'rgating. Odamlarning ozorlariga bardoshli bo'ling. Qarang, Sino tog'i uzra yorug'lik porlayapti. Ana nur. Bismillahirrohmanirrohim. Maryam uni ko'tarib qavmiga olib kelgach, ular: "Hoy Maryam, juda g'alati ish bo'ldi-ku. Ey Harunning singlisi, otang yomon odam emas edi. Onang ham buzuq bo'lmagan edi-ku", deyishdi. Shunda Maryam Isoga ishora qildi. Ular esa: "Beshikdagi chaqaloq bilan qanday qilib gaplashamiz?" deyishdi.
Shunda Iso dedilar: "Men Allohning bandasiman. U zot menga kitob nozil qildi. Meni payg'ambar qildi. Meni qayerda bo'lsam ham muborak qildi. Toki tirik ekanman namoz va zakotni ado etishni buyurdi. Meni onamga mehribon qildi. Jabr sitam qiluvchi badbaxt qilib qo'ymadi. Menga tug'ilgan kunimda ham, o'ladigan kunimda ham, qayta tiriladigan kunimda ham salom bo'lsin." Maryam surasi 27-33 oyatlar. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Bibi Maryam bilan uning chaqalog'i qutulib qoldimi? Albatta qizim. Allohning payg'ambari Iso alayhissalom onasi bilan Misrda yashab qoldi. So'ng balog'atga yetgach, haqqa da'vat qilish uchun Baytul Maqdisga qaytib keldi. Men Bibi Maryamni juda yaxshi ko'rib qoldim. U mehribonlik, muloyimlik, kamtarlikda namuna ekan. U sabr toqatda, Allohning qazosiga rozi bo'lishda, mukammal iymon keltirishda ham hammamizga go'zal namunadir. Ertaga yangi qissa aytib berasizmi? Ertaga seni xursand qiladigan sovg'a tayyorlab qo'yaman, inshaalloh. Film islom.uz portal buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimonlar: Iskandar Ashurov, Abror Hasanov, Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan: Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Hilola Mannopova, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Gulnora Yusupova, Zaynura Nig'matova, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.